Assalomu alaykum hurmatli turfa olamning qadrdon va qadrli. Qolaversa reklamani jonidan ortiq ko'radigan muxlislari. Turfa olamning bugungi sondagi video roligida siz hech qachon sodir bo'lmaydigan voqea va hodisalarni aniqrog'i faqat fantastik filmlarda kuzatilishi mumkin bo'lgan voqealarni kulguga boy tarzda sharhlanganini tomosha qilishingiz mumkin. Marhamat. Futbol ishqibozlari diqqatiga, bu siz uchun ham ayanchli, ham suyunadigan voqea bo'lishiga ishonamiz. Tashkil qilingandan buyon bir-birlarini otib qo'yishga tayyor bo'lgan abadiy raqib jamoalar sanalgan Madridning Real va Kataloniyaning Barcelona klublari endilikda bir tasavvur qilinga hech qachon bir-birlariga qarshi maydonga tushmaydi. Negaki ular endi bir jamoa ostida birlashdi, ya'ni bir-birlariga qo'shilgan holda Ispaniya La Ligasida to'p suradigan bo'lishdi. Hozirgi kunda bu ikki gigant va badavlat klubning birlashgan nomi Rebar Matkat bo'lishi mumkin degan taxminlar bor. Mana sizga fantastik yangilik. Bu ma'lumotni o'qib nafaqat kulasiz, balki boshqa ish ham qilib qo'yishingiz tabiiy, ya'ni yig'lashingiz. 2018-yilgi futbol bo'yicha Rossiyada bo'lib o'tadigan jahon chempionatida O'zbekiston terma jamoasi Luzhniki stadionida bo'lib o'tadigan finalga yo'l oldi. Biroq unga hali bugungi kungacha raqib bo'la oladigan jamoa topilmayapti. Aniqrog'i chempionatda to'p surayotgan barcha jamoa dunyoning bu kuchli jamoasiga qarshi to'p surishdan qo'rqib, finaldan bosh tortishyapti. Ular finalda faqat O'zbekiston terma jamoasining o'zi ishtirok etishini so'rashmoqda. Bunga esa terma jamoaning bu yilgi 19876 bosh murabbiy hisoblangan noma'lum shaxs qarshilik bildirmayapti. Uyatsiz filmlar ishlash bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda turadigan Bollywood har yilgi Oscar mukofotini topshirishga bag'ishlangan tantanada Gollywood ijodkorlarini, ularni filmlaridagi g'oyalarini o'g'irlab ishlaganlikda aybladi. Negaki, uyatsiz filmlar bo'yicha bu yil Bollywood bir marta ham Oscarga nomzodlikka qo'yilmadi. Ularni o'rnini egallagan rossiyalik kino ijodkorlari esa bundan xursandliklarini yashirmayapti desak, hech ham mubolag'a bo'lmaydi. Eslatib o'tamiz, uyatsiz filmlarga Oscar berish fikri mashhur Marilyn Monroe'dan chiqqan bo'lsa-da, bu voqea faqatgina 2020-yilga kelib, ya'ni Sylvester Stallone'ning yangi Bo'ysunmas 11 filmidan keyin sodir bo'ldi. Fantastikaga asoslangan ma'lumotlar ulashda davom qilamiz. Bu fantastik fakt ham kino olamiga aloqador. 2019-yil yakunlariga ko'ra jahonda eng ko'p film ishlab chiqaruvchi mamlakat bu Amerika Qo'shma Shtatlari ham Hindiston ham emasligi ma'lum bo'lib qoldi. Endilikda ushbu sharafli nomni O'zbekistonlik kino mutaxassislari ko'tarib yurishga loyiq ekanligi ma'lum bo'lib qoldi. Negaki 2019-yilgi aniq statistikaga tayanadigan bo'lsak, O'zbekistonlik mutaxassislar bu yilda bir yil ichida 79520 ta film suratga olishga muvaffaq bo'lishgan. Bu esa Gollivud va Bollivuddan 2 barobar ko'p degan gapdir. Sportni aniqrog'i muz ustidagi, diqqat bilan eshiting, muz ustidagi xokkeyni sevadigan muxlislarimizga bu fantastik ma'lumot yoqib tushishi tabiiy. Endi ma'lumotning o'zlari. 2019-yilda Kanadada bo'lib o'tgan muz ustidagi xokkey musobaqasida sensatsiya kuzatildi. Negaki bu yilgi final bahsida na rossiyalik, na kanadalik sportchilar o'ynash huquqiga ega bo'lolmadilar. Bundan tashqari Amerika Qo'shma Shtatlari jamoasi ham musobaqani Afg'oniston terma jamoasi bilan bo'lgan bahsdan keyin tark etishga majbur bo'ldi. Endi finalchilarga to'xtalsak, eslab qoling, bu yilgi muz ustidagi xokkey bo'yicha jahon chempionatida Kanadada final bahsida Hindiston va Janubiy Afrika Respublikasi jamoalari bir-birlariga qarshi muz ustiga tushishadi. Bu ikki mamlakat sportchilariga ulkan omadlar tilagan holda mavzuga yakun yasaymiz. Turfa olam bilan birga qoling. Siz yoqtirgan ma'lumotlar hali oldinda.